dinimizde fitneler akıbatıda kelip çıkan tertipsizler devrede unga aralashmi ibodatda bo'lganlarga katta va'dalar, katta in'omlar, ajrlar va'da qilingan. Fitna bo'lyaptimi, aralashmi? Siz aralashmi fitnaga. Agar aralashmi chekkada turibsizmi, sizga ajr bor. Endi jumladan hadisda shunday deyilgan ekan. Haraj fitna paytida qilingan ibodat menga hijrat qilish kabidir deyilgan ekan. Ya'ni bir joyda bir fitna bo'lyapti. Ana o'sha yerga borib aralashmay, o'shanga men aralashmayman fitnaga deb bordingizmi? Sizga go'yoki o'sha bir katta ibodatni savobi yozilar ekan sizga. Masalani endi muhim jihatlari biri shundaki azizlar, musulmon mamlakatlarda keltirib chiqarilayotgan tartibsizlik va nizolar oqibatida ularni ijtimoiy, iqtisodiy va siyosiy jihatdan zaiflashuvlikka olib keladi. El yurtni birdamligi yo'qoladi. Natijada nizolashgan xalqlar ustida nazorat o'rnatishga harakat qilayotgan ayrim o'sha chekkada turgan kuchlarni mavqei mustahkamlanishga olib keladi. Siz bilan bizni oramizga fitnani solib qo'yib, u kuzatib turadi. Bizning mavqeimiz ketadi, obro'yimiz ketadi. Ana o'sha paytda ular foydalanib qoladi keyin. Endi bunday holatda nima qilishligimiz kerak? Qur'oni Karimga yuzlanishligimiz kerak. Alloh taolo aytadiki: "Va ati Alloha va rasulahu va la tanaza'u fatafshalu va tadhhaba rihukum wasbiru innalloha ma'as sabirin." Allohga va rasuliga itoat qilingiz va nizolashmangiz, aks holda sustlashib ketursiz va shamolingiz, obro'yingiz ketib qolur. Sabr qilingiz, albatta Alloh sabr qiluvchilar bilan birgadir dedi. Ana fitnaga ro'para kelib qoldingmi, aralashmaylik. Biz o'zi nizolashmaylik, bir-birimiz bilan janjal qilmaylik. Aks holda mana hali oldin aytib o'tganimizdek, biz sustlashib ketamiz. Hattoki bizni obro'yimiz ketadi. Endi haqiqatda to'tasi janjal qilib tursa, ba'di turgan odam uni haqida yaxshi fikrda bo'lmaydi. Mana bugungi kunda mana shohidi bo'lib turibmiz. Salbiy fikr aytilinyapti o'shalarda haqida. Biroq janjal qilsa, yaxshi ish qilsan deb undan xursand bo'lmaydi-ku. Uni haqida obro'siz gaplar gapiriladi. Shuning uchun nizolashmasligimizga Alloh taolo chaqiryapti. Sabr qilishligimiz kerak ekan. Yuqoridagi ilohiy ko'rsatmalardan kelib chiqib, ulamolar islom tarixida avval bo'lib o'tgan fitnalarni o'rganib, quyidagi xulosani bergan ekanlar. Ya'ni biror kishi fitnaga aralashishi oqibatida Allohga hamd aytmagan. Chunki kim fitnaga aralashgan bo'lsa, dini va dunyosiga aniq zarar yetgan. Shuning uchun ham fitnaga aralashishlik shariatda qaytarilgan ekan. Fitnadan uzoq bo'lish shariatda buyurilgan ishlar qatorida sanaladi. Demak, oldingi tarixlardan biz ibratlanishligimiz kerak. Fitnaga aralashmasligimiz kerak. Bundan qochishligimiz, bunga aralashmasligimiz bu shariatimiz bizga buyurgan, demak, gap so'z ekan. Rasulullohning bir hadislarini esga oladigan bo'lsak, agar dedi bir fitna ga aralashib qoladigan bo'lsangiz, bir fitnaga to'g'ri keladigan bo'lsangiz, siz aralashmayin deydi. Hattoki o'sha qilichingiz bo'lsa, qilichingizni o'sha keskir tomonni toshlarga urib yaroqsiz holga keltiring deydi. O'q yoyi osilib turadigan o'sha kamoningiz, o'q yoylaringiz osilib turadigan o'sha osilib turadigan narsalarni ham sindirib tashlang degan Rasululloh. Olib tashlang degan. Kim qo'ychivonlik qiladigan bo'lsa, borib qo'yini oldiga borsin. Qo'yini boqib fitnadan uzoq bo'lsin. Tuyasi bo'lsa tuyasiga minib uzoqlasin. Kim dehqonchilik qiladigan bo'lsa, o'sha yeriga borib dehqonchiligini qilib uzoqlasin. Lekin fitnaga hargiz aralashmasin degan Rasululloh. Mana endi fitna o'zi nima? Fitna bir sinov. Bizni bir sinov, bir ish bo'ladigan bo'lsa, mana shu azizlar borib turib 3-ta 4-tasi fitna qilyaptimi? Shu borib batta nima bo'lyapti o'zi deb boring. Aralashib qolganingizni bilmay qolasiz. Mana o'sha Qozog'istonda bo'layotgan ishda asl nimasini o'zlari ham tushunmayapti nima bo'layotganligini. Maqsad nima bilmayapti. Lekin bularni maqsadini nizo keltirib chiqish, mana yod g'oyalarni o'sha nima qilayotganda tashkilotlar bor bugungi kunda. O'zini islomiy tashkilot, xalifalik tuzaman, boshqa tuzaman deb turib,
bizlerde fikrimiz ki yod narsalarda singdirip durup, ularda o'zi asıl maqsadi tinch farovon bo'lib turgan yurtni o'rtaga fitna tashab, parokanda qilishli asıl maqsadi bular. Mana shu narsalardan ehtiyot bo'laylik. Dar haqiqat payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam tinchlik va xotirjamlik ikki ulug' ne'matdirki, bundan ko'p odamlar mahrumdirlar deganlar. İmam Buxoriy rivoyat qilgan hadislarda. Mana shu narsani bugun shohidi bo'lib turibmiz, guvohi bo'lib turibmiz. Alhamdulillah, shukr qilishligimiz kerak azizlar. Siz bilan biz tinch totuv ibodat qilyapmiz.